Poytaxtimizda firibgarlikda gumon qilinayotgan shaxs jinoyat sodir etishning noodatiy usulini o'ylab topdi. Ammo huquq posbonlari uning sodir etgan barcha jinoyatlarini aniqlab, unga nisbatan qidiruv e'lon qilgan. Gap shundaki, 1990-yilda Toshkent shahrida tug'ilgan Abdullayev Akbar Bahodir o'g'li 70dan ortiq fuqaroning mashinalari narxini savdo qilib, pulini to'liq bermagan. Kamiga ular bilan aloqani to'xtatib, hozirgacha qochib yuribdi. Mana Akbar bilan mama Nexus 3'ni 19.500 ga nasiya savdo qildi. Bundan 3000 AQSh dollarini boshiga oldim. 24 oy ichida 700 dollardan oxirgi 24-oy 400 dollar beradigan sharti bilan mashinani berib yuboraman. Inshaalloh buyursin, xayrli bo'lsin. 21400 ga kelishilyapti mashina 2 yil muddatga 767 dollardan qilib berishga kelishilyapti. Uzterigomda ishlayman deyapti. Diplomatlikni kiyimda kiyapti. Muomalani cho'tki qilyapti. Otamga deyapti. Otangmi degandan keyin qanaqadir miqdorda xursand bo'lasiz, shunchalik otani xursand qiladi, boshqa qiladi deb qanaqadir hissamiz qo'shilar ekan duomizda deb boshiga 3000 olamizda deb qolgan summani 18400 ni 24 oyga 767 dollardan olib kelish kelishdi. 5 oy pul olib kelyapti. Ya'ni 5 oy 3800 yana olib kelyapti deb bizga 6-oy kelganda yo'q bo'lib qoldi. Bu holatlar juda ko'p bo'lgani uchun aldanib qolmasligini so'rayman odamlarni. Qanaqa holatda bo'lsa ham faqatgina tanishga o'rtada kimdirlar uni tanigan odamlar bo'lsa berishini so'rayman. Aniqlanishicha gumondor Yunusobod tumanida avtomobil tuzatish bilan shug'ullanib kelgan. Mashinani yaxshi tushungan, u bilan qanday ishlash kerakligini bilgan shaxs ularni o'z nomiga ishonchnoma asosida rasmiylashtirib olgan. Olgan mashinalarini esa goh auksionda, goh qismlarga ajratib sotib yuborgan. Olex mashinamni qo'ydim. Bitta shaxs keldi, mashinangizni olaman dedi. Osha bilan gaplashib, shart tayinlashdik. Oy-moy bo'lib berish sharti bilan gaplashdik. Boshiga 3000 dollar berdi. Oy-moy 800 dollardan qolgan gaplashamiz dedi. 2 oy berdi. O'sha 3-chi, 4-chi oy yo'q edi bola. Ancha muncha kuyib qolgan ekan, uni orqasidan qidirib, kesilmasdi bildi, ancha odam jabrlangan ekan. Endi odamlarga endi maslahatimizni bilmagan odamga ishonib berish kerak emas. Hozir mashinamizni endi qidiruv bo'yicha sotib yuboribdi, shu auksion bo'yicha soxta anaqa hujjat bilan Jizzax viloyatida yuribdi shu. Qo'shtirnoq ichidagi qahramonimiz Toshkent shahri va Toshkent viloyatida internet orqali mashina sotuvchi fuqarolar bilan bog'lanib, o'zini turli kasblarda ishlashini aytib tanishtiradi. Fuqaroning ishonchiga kirgan gumonlanuvchi mashinani nasiyaga savdo qilib, pulini turli muddatlarda bo'lib to'lashga kelishadi. Avval 1-2 oylik to'lovni qilgan Akbar to'satdan dom-daraksiz yo'qoladi. Uchtepa tumani ichki ishlar organlarining faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi tergov bo'limi tomonidan Abdullayev Akbar, Bahodir o'g'li, Sarvar, Sardor va Baxtiyor ismli shaxslarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-moddasi 4-qismi abandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Ya'ni mazkur holatda Abdullayev Akbar jinoyatchi doirasidan 74 nafar fuqarolarni ishonchiga kirib, ularga tegishli bo'lgan turli rusumdagi, xususan Lacetti Gentra, Cobalt va Nexus 3 rusumli avtomobillarni firibgarlik yo'li bilan qo'lga kirdi. Ularga boshlanish to'lovi sifatida 3000 AQSh dollardan 5000 AQSh dollargacha bo'lgan pul summalarini berib, ularga tegishli bo'lgan avtomobillarni o'zlashtirib, ularga moddiy va ma'naviy zarar yetkazgan. Hozirda Abdullayev Akbar Bahodir o'g'liga nisbatan qidiruv e'lon qilingan. Agarda siz ushbu shaxsdan jabrlangan bo'lsangiz yoki bo'lmasa, uni ko'rgan bo'lgan taqdiringizda bu haqida yaqin oradagi ichki ishlar bo'limiga yoki bo'lmasa 102 raqamiga murojaat qilishingizni so'raymiz. Hurmatli fuqarolar, avtomobilingizni sotayotganingizda hujjatlarning qonuniyligiga to'liq ishonch hosil qilishingizni hamda shartnomani notarial tartibda tasdiqlatishingizni so'rab qolamiz.